O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-2026 yillarga mo'ljallangan maktab ta'limini rivojlantirish bo'yicha milliy dasturni tasdiqlash to'g'risidagi Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligi hamda uning tizimidagi tashkilotlar faoliyati samaradorligini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon ijrosi hamda O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligining 2023 yil 30-dekabrdagi buyrug'iga asosan umumiy o'rta ta'lim muassasalari direktorlar kengashi nizomi ishlab chiqildi. Ushbu nizom muvofiq qizil toifadagi maktablarda faoliyat olib borayotgan direktorlar hamda ularning o'rinbosarlarini zamonaviy fikrlaydigan va yangi metodlardan foydalangan holda maktablarni qizil toifadan chiqarish maqsad qilingan. Bugun esa xuddi shu maqsadda Termiz shahridagi Prezident maktabida seminar tashkil etildi. Viloyatning barcha shahar va tumanlardagi qizil toifaga kiritilgan 57 ta maktabning direktorlari va ularning o'rinbosarlariga mutaxassislar tomonidan tushuntirishlar berildi. Ya'ni qizil toifadagi maktablarga yangitdan tashkil qilingan direktorlar kengashi faoliyati bilan tanishish hamda o'sha ta'lim sifatini ko'tarish uchun seminar trening rejalashtirilgan ushbu 57 ta maktab direktorlariga. Albatta, seminar trening davomida ushbu maktab rahbariyati moliyaviy savodxonlik, huquqiy savodxonlik, bundan tashqari o'sha direktorlar kengashi faoliyati, ya'ni direktorlar kengashi qanaqa faoliyat yuritadi, to'g'ridan to'g'ri o'sha ma'lumotlarga ega bo'lishadi. Bugungi seminar treningning maqsadi faqatgina o'sha zamonaviy rahbarlarga ularga yo'l-yo'riq ko'rsatish. Bu rejadan tashqari. O'sha aytib o'tganimdek, ta'lim sifati past bo'lgan viloyatdagi 57 ta maktab rahbariyati yig'ilib olingan. Har chorak davomida ushbu maktab rahbarlari yig'iladi. Rejadan tashqari biz imkon darajasida o'sha bir oyda bir marta ham o'sha ta'lim sifatini ko'tarish, o'sha qizil toifadagi maktablarni o'sha qizil toifadan chiqarish maqsadida ko'proq seminar treninglar rejalashtirganmiz. Maktablarda ta'lim va tarbiyaning uzviyligini ta'minlash, bunda maktab ma'muriyatining o'rni va rolini oshirish maqsadida tashkil etilgan mazkur seminarlar kelgusida tumanlar miqyosida ham tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Ta'lim sistemasi O'zbekistonda rivojlanyapti. Yangiliklar kirgizilyapti. Endi 14 ta prezident maktab har bitta viloyatda tashkil etildi. Hozir endi har viloyatda yangi ixtisoslashtirilgan ijod maktablari ochildi va endi navbat umumta'lim maktablarga ham keldi. Yangi darsliklar chop etilyapti. Xorijiy mutaxassislar olib kelinyapti. Yangi metodikalar tatbiq etilyapti. Va eng yuqori natijalarga erishish albatta maktablarda rahbarlariga bog'liq bo'ladi. Endi shu maqsadda har bitta viloyatda direktorlar kengashi tashkil etildi. Direktorlar kengashining vazifalari juda ham ko'p. Yangi yosh ijodkor direktorlarni nomzodlarni suhbatdan o'tkazish va vakant joylarga tayinlash. Albatta, ularda faoliyatini tayinlovdan keyin kuzatish va qo'limizdan kelgan chor yordam berish, monitoring, seminar treninglarda o'tkazish. Mana hozir respublika bo'yicha menejerlik sertifikati ham tatbiq etilgan. Nomzodlar albatta shu sertifikatga ega bo'lgandan keyin o'zini nomzodini bosh vaqant rahbar nomzodiga qo'yishi mumkin. Kelajak bunyodkorlari bo'lgan yosh avlod vakillarining ta'lim tarbiyasiga bugundan e'tibor qaratilsa, ta'lim tizimidagi yangiliklar va islohotlar eng chekka va olis hududlardagi maktablarga ham yetib borilsa, ko'zlangan natijaga erishish mumkin. Sardorbek Lolayev, Xolmat Nimatullayev, Zaminul Online axborot tahliliy dasturi uchun ishonch.